yetimchangizga aytib qo'ying meni qornimdagi bolamni otasini tinch qo'ysin a boshqa ko'zimga ko'rinmasin man oshiq bo'lgan qizni yigitini tortib olgan qizsiza taklifingiz haqida yaxshilab o'ylab ko'rdim men roziman shunchalik xavotir olarkansiz bir og'iz telefon qilsangiz o'zim javob berardim nimaga qo'ng'iroq qilyapti egana ko'tarsammikan ko'tarmasammikan mumkinmi yo'q rahmat nega keldiniz bu nima deganingiz? sizdan xabar olganim o'ldimi yoki tirikmikan qutuldimmikan yoki hali haliyam qutulmadimmikan deb bilgani keldigizmi nega unaqa deysiz chap tarafingiz bilan turdingizmi? men hozir chap tomonim bilan ham o'ng tomonim bilan ham turadigan ahvolda emasman nega men bilan bunaqa gaplashyapsiz sizni mashinani tagiga meni itari men sizdan hol ahvol so'rab keldim alamingizni to'kib sochishingiz uchun emas u uchun boshqa odam toping men ketdim sabina to'xtang shoshmang kechiring to'g'risi nega bunaqa gapirayotganimni o'zim ham bilmayman iltimos ketib qolmang ha mayli dadachon assalomu alaykum vaalaykum assalom charchayapsizmi yaxshimisan ha rahmat charchamayapsanmi o'qishdan chiqdingmi bugun o'qish emasku dam olish kuni e kallam qursin esim qursin ey esimdan chiqibdiy dadajonolabb dugonalarimiz Degun, bilan toqqa chiqmoqchi edik maylimi toza havoda aylanib dam olib kelmoqchi edik toqqa dadajon xavotir olmang ko'p qizlar boryapti uni ustiga asalni tog'asini uyi ekan hech kim yashamas ekan qizim sen o'ylab gapiryapsanmi qiz bolaga nima bor tog'da xafa bo'lmagin mendan toga hech qanaqa ruxsat yo'q sena dudajon gap tamom oh. ho'p man unda asalga aytib qo'yaman shunaqa ka qil mayli unda uyda ko'rishamiz ho'p bora qol esh shayton qizim mani tog' ishga borishdan oldin sizni ko'rib o'tishimni onamga aytgandim quvvat bo'lsin deb ovqat beriyuordilar oyiz bunchalar yaxshi bo'lmasalara rahmat aytib qo'ying hozir ichib olasizmi issiq' yo'q agar xafa bo'lmasangiz biroz keyin ichaman ho'pmi yaqinda hamshiralar choy ichirib ketishgandi eh ha mayli kecha tuzukroq gaplashib ham olmagandik bu qanday sodir bo'ldi avariyami ha judayam oddiy siz bilan xayrlashganimdan keyin dunyo ko'zlarimga tor bo'lib ketdi birinchi ko'rgan mashinam tagiga o'zimni otdim shu qiz meniki bo'ladigan bo'lsa tirik qolay bo'lmasa yashash kerak keragiyo dedim qarangki tirik qoldim demak bunda bir hikmat bor lofingizni to'qib tugatgan bo'lsangiz endi haqiqatni ayting Yuragingiz toshdanmi deymana shuncha gapni kimga gapirdim to'g'risini aytsam bu qanaqa bo'lganini o'zim ham bilmayman xayolim qoshdi shekilli birdan ko'zim oldi yorishib ketdi nimadir kelib qattiq urilganini bilaman ko'zimni ochsam kasalxonadaman hayolab qochmay o'lsin yo'lga qarash kerak edi hayolim sizda edi yo'l bilan nima ishim bor yana boshladingizmi yo'q <laughs> bu gapim chin hazilsiz ishxonada ishlar ko'payib ketdi endi sizni o'rningizga ham meni ishlashimga to'g'ri kelyapti bu tomonni o'ylamang rashid aka meni o'rnimga vaqtinchalik odam tayinlagan agar sizdan boshqasiga yordam berishni xohlamasamchi tushunmadim e'tibor bermay o'zim oxirgi vaqtlarda o'zim bilan o'zim gaplashadigan bo'lib qolganman mayli bo'lmasam men bora qolay Ovqat shu yerda qoldiraman Sovmasdan ichib oling Xo'pmi? sabina balki yordamlashvorarsiz mayli salom yaxshi keldingmi yaxshi <laughs> so, asal dadam qo'ymadilar o'zlaring boraveringlar nega qo'yishmaydi axir hamma qizlar borayotganidan xabarlari bormi ha shu farrux aka bilan gaplashganlardan beri shu ahvol mayli boraqol qizlar kutib qolmasin yo'q sen bormasang men ham bormayman nega boravur mani deb bormasang xijolat bo'laman yo'q qo'yaver undan ko'ra yur biror joyga borib aylanamiz Asa, senga bir sirni ochsam hech gullab qo'ymaysanmi ishonaver bilasanku men sen aytgan gaplarni hech kimga aytmayman ho'p A K Boy. <laughs> Boy, ra, yur man sani bir joyga olib boraman hop qayoqqa yuraver voy voy sekinroq yur osh bo'lsin oyingizga katta rahmat ayting qo'llari dard ko'rmasin juda shirin chiqibdi nega kulasiz rostini aytsam ovqatni men pishirdim birinchi marta birinchi marta ha oxirgi 4-5 yil ichida oshxonaga kirganimni eslolmayman bugun birinchisi yeni çünme. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Kim? Çarosman. Kırkırır. assalomu alaykum Va -salam. As alaykum assalom assalomu alaykum Va alaykum assalom kelinglar yaxshi keldinglarmi yaxshi -er? rahmat sizlar -er. o'tirib turinglar -er. men uh xos -huh. kelaman xo'p. charoz qayerdan topasan bunaqa joylarni kerak bo'lgandan keyin topasanda shu lekin sal ishonmay turibman o'zim ham qani bugun gaplashaylikchi bo'lmasa boshqasini topamiz hayronman nima kerak senga bunaqa narsalar shundoq ham farruh akang seniki bo'lsa endi bu yog'iga ketolmasa keraka yoningdan e shunaqa deysanu haqiqatni bilib qolsa qaytib yuzimga ham qaramaydi qil ustida turibman hozir o'zingga qara o'rtoq ey ukajonim bu xatoni to'g'irlamasam bo'lmaydi boshimdan nimalar o'tgan bo'lsa hammasidan xabaring bor feruzani topaman desam uni o'lgan deyishdi u yog'iga nima qilishni bilmayapman farzandimiz bo'lish kerak olloh rahmat qilgan bo'lsin shuncha joydan uni izlab boribsizu farzandi qayerda deb so'ramabsizda uni borganimda o'lganini eshitib işte, bu narsa xayolimga ham kelmabdi o'zi farzandini tug'ganmidi feruzani bilasan aytganman u bolani o'ldirib tashlaydigan ayol emas edi to'g'ri xo'sh eshitaman opa hmm. siz bergan hech narsa ta'sir qilmadi oxiri yolg'on gapirishga o'tdim bir ilojini qilolmaysizmi istang manga mandan ketolmasin men senga eng kuchli narsalarni aytganman bundan ortiq nima qilib beray yana ha o'zing ham shu darajaga kelguncha qarab turasanmi opa bekorga oldizga kelmaganmanku uzru xolajon o'zi haqiqiy issiq sovuq qilasmi? voy voy voy. issiq sovuqni ham haqiqiy soxtasi bo'lar ekanmi? tavba opa aytib qo'yay bu safar ham aytganlaringizni qilaman agar bo'lmasa keyin sizni qadam bosmayman endi nima qilishim kerak bundan buyog'iga hammasini qilib bergan bo'lsam ishonsang kel ishonmasang katta ko'cha mana ekkalang bidir bidir qilaverib bi ishonmasdan dillarimni ham qaytarib yubordilaringey siz yolg'onchi ekansiz nima bironta ishingizni natijasi yo'q pullarimni qaytaring <laughs> hech qanaqa duoyingiz o'tgani yo'q qanaqa pul shuncha qilgan harakatimni xarajatini kim ko'taradi a men bekor o'tirdimi bu yerda shuncha pulni bekordan bekor bermaganman bekor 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 bekor. bekor. <laughs> pullarimni bermasangiz boshqa joydan olib olaman bemalol katta ko'cha mening hech kimdan qo'rqadigan joyim yo'q tushundingmi e ko'ramiz oyi tinchlikmi oh yeah. sendan so'rash kerak tinchlikmi yo'qmi tushunmadim men ham tushunmadim necha kundan beri boshqachasan hayoling parishon ishga xohlasang borasan xohlamasang bormaysan bugun peshin deganda ishga ketibsan unisiku mayli ovqat pishiribsan o'zing bilan olib ketibsan endi menga insof bilan aytchi meni o'rnimda sen bo'lganingda bu voqealardan shubhalanmasmiding hmm? oyi bugun charchadim ertaga gaplasha qolaylik yo'q bugun gaplashamiz menga bor gapni tushuntirib bermaguningcha ichkariga kirmaysan ha hmm. yaxshi tushuntirib beraman oyi faqat iltimos shunday nafasimni rostlab olay iltimos malika obbo shunchayam ichasanmi malikaga ham aytmagan gaping qolmadiku üçüncü kaptan keyifli uyda kalsın mı Oy boşver mi xullas o'zim ham bilmayapman oyijon Uchundan ham menga yoqadimi yoki shunchaki havas yoki o'rganib qolishmi olmayapman. nimaga bu haqda men bilan avvalroq gaplashmagansan axir aytayapman-ku. bu haqida o'zim ham avtohalokatga uchragandan keyin o'ylab qoldim ochig'i juda qo'rqdim Li, yaman, u o'zi qanaqa yigit kelishgan aqlli tarbiyali juda yaxshi yigit shu vaqtgacha biror yomon tomonini ko'rganim yo'q meni u bilan tanishtirmaysanmi <giment> <giment> yo'g' e eh? nima bo'pti shunchaki tanishmoqchiman balki u bo'lajak kuyovimdirf oyi <shun> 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 farrux aka e charos tinchlikmi mani poylab yuribsanmi yana qidirib kelibsani bo'lajak farzandimni otasisiz axir haqqim yo'qmi oldizga kelishga e aytgancha bo'lajak otamanku man to'g'rimi a bo'ldi qilaylik endi qachongacha endi shunaqa yuramiz hammasini boshidan boshlaylik xo'sh nimani boshidan boshlamoqchisan homilador ekansan endi nima qizig'i bor hammasini boshidan boshlaganni farrux aka keling shu nima shu nima demoqchisan bo'lajak farzandimiz uchun boshidan boshlaylik jaroz qonimni qaynatyapsan Men sanga qo'limni uchini ham tekkizmaganman qanday qilib farzand kutasan aytchi a aytchi nima hali siz meni aldayapti deb o'ylayapsizmi xo'sh <laughs> o'shanda uyda aynan o'zizni eplolmaydigan da darajada Mas edingiz oyog'izda turolmaydigan darajada kelganingizni eslolmaysizmi eslaolmayapsizmi rostdan ham sizga kuchim yetmagandi <laughs> aldayapsan <laughs> <laughs> yana qancha isbot kerak sizga san aldayapsan charos aldayapsan sani makringni bilaman unda yuring hoziroq dokxtirga boramiz homilador ekanligimni o'z qulog'ingiz bilan eshitsangiz shunda balki ishonarsiz san uchiga chiqqan ayyorsan farrux aka bo'pti men siz bilan janjal qilaman deb kelganim yo'q menga pul kerak darding shumi doktor ko'rigidan o'tishim kerak hozir farrux aka men sizni hurmat qilaman sizni eng in yaqin insonimdek bilaman oramizdagi bo'lgan tushunmovchiliklar uchun uzr so'rayman bilaman hozir ham menga jahl qilib chiqib ketdingiz o'zimni oqlamoqchi emasman ammo Amirning o'rtog'i o'sha kuni menga gapirgan gaplari uchun uzr so'radi bu yigit bilan meni hech qanday munosabatim yo'q

yulduz men ishga borib kelaman ikki kundan beri nima gap bo'lgan nima qo'ygan xudo biladi hamma joy oyog'i osmondan bo'lib ketgandir yulduz yulduz onasi xudoga shukur nega birdaniga javob bermaysan ko'zim ilinib qolibdi kechirasiz yotaver yotaver biron joyga ketyapsizmi ahvoling yaxshimi hech qayering og'rimayaptimi yo'q yaxshiman ozgina dam olaydegandim uxlab qolibman unaqada yaxshi uxlayver men ishga borib kelaman iloji boricha tezroq qaytishga harakat qilaman kun yarimida ishga borib nima qilasiz bir xabar olib kelmasam bo'lmaydi ishxonada nima gap bahodir kasalxonada bo'lsa sabina ming qilsa ham amaliyotdagi odam hamma ishlarni o'zim bir ko'zdan kechirmasam ko'nglim joyiga tushmaydi ko'p qolmayman ho'p kechga nima ovqat qilib qo'yay xohish o'zingda nima yeging kelayotgan bo'lsa o'shani pishiravur unda osh qilaman yasha mayli faqat o'zingni ko'p urintirib qo'ymagin ho'p ho'p yaxshi borib keling yaxshi o'tir keldigizmi ha keldim assalomu alaykum vaalaykum assalom vaqtim kamroq edi shunga tezlatib bersangiz mana mana bu uyni kelingiz nomiga o'tqish to'g'risidagi shartnoma o'qib chiqib tanishib past qismiga qo'l qo'yasiz mana ruchka O'qmasdan qo'l qo'yavering xabaringiz borku tanışıp çıkay. hop. Uyunan o biz görseyiz. qaynonangizga bir umr o'sha uyda qarashga majbursiz agar bosh tortsangiz jinoiy javobgarlikka tortilasiz bu nimasi yana menga o'yin qilmoqchi bo'ldizmi voy bu nima deganingiz a ayyorlik bobida tulkidan ham o'tasiz a men ahmoq yana sizni gaplaringizga laqqa tushib o'tiribmana uyiz o'zizga buyursin oyijon voy voy to'xtang to'xtang qizim voy to'xtang qayoqqa shartnoma <laughs> shartlaridan ikki tomonni xabar bo'lishi kerak ediku siz ularga shartnoma shartlarini to'liq aytmagansiz bu qonunga xilof vaziyatimni bilmaysiz shunchasi yetar ana kelinim ham endi mendan butunlay yuz o'girib ketdi o'g'lim vafot etdi bir o'g'limni esa men bilan hech ishi yo'q endi men hech kimga keragim yo'q nega oilamiz parokanda bo'ldi balki men qayerdadir xato qildim ayb mendadir hayotimda mazmun ma'no qolmadi oilamni saqlab qololmadim ha oilamni saqlab Assalomu alaykum Va alaykum assalom nimaga qaytib keldingiz Unutunman. bugun shifokor qabuliga borishimiz kerak edi tezroq tayyorlan xo'p uf yana qanaqa shifokor axir yaxshiman-ku. yaxshisan lekin yana bir tekshiruvdan o'tib qo'ysak ancha yaxshi bo'lardi o'zing bilasan, bilasanu shifokor ham kutib qoldi tezroq bo'l ho'p men bugun ishga bormoqchi edim yulduz chiroyligim axir kelishganmizku bir ikki oy to quvvatga kirib olmaguningcha ishga bormaysan ho'p degan onasi agar muammo bo'layotgan bo'lsa ayt direktoring bilan o'zim gaplashaman yo'q muammo bo'lmaydi unda aytganimdek bir ikki oy ta'til ol keyin yana qaytasan uyda o'tiraverishdan zerikdim axir yulduz bu mavzuda keyin gaplashamiz hozir shifoxonaga borishimiz kerak Xo'p, bor kiyimingni alishtirgin sizni birinchi ko'rganimda ko'rganimdayoq yoqtirib qolganman ammo turmush o'rtog'ingiz borligini bilib indamaganman hozir esa ancha vaqt o'tdi yaxshi yangiligim bor yangilik faqat bir shart bilan buni sanga aytaman assalomu alaykum vaalaykum assalom yaxshimisan bu yerda nima qilyapsiz yoki sog'indim yoki man bilmasdim bunaqa bo'lishini ikkalasidan bittasi